Quyoncha, Hov. qaziysizmi? Qazini man ko'tara olmayman. Qara, oying keldi menimcha. O'zi yaqinda to'yimiz bo'ldi-yu. E, qaynanalarga farqi yo'q, kelaveradi. Oyi, o'zi yarim kechasi nima keldingiz? He, nima ishing bor? Kelaman-da. Kuyovimga sovg'a olib keldim. Sovg'a? Qaynana bu. PlayStation 5. PlayStation. Man qaysi duolarimda buni qaynana so'ragandim. Rahmat oyijon, og'ir bo'libsiz, qayda hayotimizmi? Rahmat. Bo'pti, men boray. Bo'pti. Mayli oyijon, yaxshi boring. Bekor siz sen o'ynash bilasanmi? Yo'q. Kim bilan o'ynayman hozir? Sanga Достойно o'ynadingiz lekin kuyov, ha. Sochimni oldingiz. Qizim, Ha, oyi. kuyov, yutdingiz. Endi so'king. Ya, hey, So'king, so'king, so'king. Ahmoq. Ayo, ey. A mani qo'shib so'king. So'king. Qayerda yuribsiz? Ha, bolalar bilan bilyardda ekanman. Yolg'on gapirmang, soat 2 da bilyard bor ekanmi? E, a yuradi-da. E, erkak bo'lgandan keyin yuradi. Adang ham yurganlar, dodang ham yurganlar. Bu ham yuradi. Oyi, siz man tarafmisiz yo kuyovingizmi? Uy, ovozini xunukligini qarang, qanaqa yashayapsiz bu bilan, ha? Bunaqa qaynona bitta manda bor-da. Yuring, hozir almashtirasiz. Yarim kechasi nima Necha kerak? kundan Bor. E, kuyovimga ko'p gapirma, o'zim alishtiraman. Ha, o'zim qilardim mehr hayot og'im. Kuyov, o'zi sal noto'g'ri lampochka qo'yib qo'yibsizlar-da. Qizim qaramaganda qo'li qiyshiq. Qanaqa lampochka qo'yinglar oyijon? Mana bu dusel lampochkalardan ishlatinglar. Kam xarajat, ekonomичный, uni ustiga ko'zingizga hech qanday zarar yetkazmaydi. Yana kamiga 30 ming soat xizmat ko'rsatadi. Onajonim, biza bilan yashang, xohlasangiz mani joyimda yoting. Jinniroqmisiz? Dadada. Yaxshimisiz? Rahmat, Xush kelibsiz. Bular sizni yaxshi kutib oldimi? Rahmat, kuyovim juda ham yaxshilar. Shu bitta no tomoni bor ekanda. Yo'q, nima qildi bu? Kuyov, shuncha paytgacha adangizni boshlarini ikkita qilib qo'ymabsizlar-da. What the fuck? Kimda bor ekan bunaqa quda?